Imom Buxoriyning hadis ilm talabida qilgan safarlarini xaritaga ko'ra bayon qilishga harakat qilamiz. Imom Buxoriyning yurgan yo'llari va bir joyda qancha muddat turganligi sirat ulamolarining ixtilofiga ko'ra turli xil bo'lganligi uchun bu gaplarimiz taxribiy ko'rinishdir. Imom Buxoriy hadis ilmini o'rganishni o'zining yurti Buxorodan boshlab ustozlardan ilm o'rganadi. So'ngra Buxorodan ulamolar bilan uchrashish uchun Balxga boradi. Taxminan 600 km masofa. Balxdan Marovga safar qiladi. 800 km. Marovdan Naysaburga boradi. 140 km. Naysaburdan Royga safar qilgan. 760 km. Roydan Vostga borgan. Taxminan 985 km. Vostdan Basraga borgan. Taxminan 365 km. Basradan Kufaga borgan. 390 km. Kufadan Bag'dodga borgan. Taxminan 164 km. Bag'doddan Madinai Munavvaraga borgan. Taxminan 1530 km. Madinadan Makkaga safar qilgan. Taxminan 435 km. Makkadan Jiddaga 70 km. Jiddadan dengiz orqali Izbga borgan. 130 km. Izbdan Fustotga taxminan 1080 km. Fustotdan Asqalonga 500 km. Asqalondan Qaysariyaga 118 km. Qaysariyadan Damashqqa 400 km. Damashqdan Bag'dodga 915 km. Bag'doddan Buxoriy rahimahulloh o'zining yurti Buxoroga qaytadi. Buxoriy rahimahullohning bosib o'tgan masofalar jamlansa, Buxorodan chiqib va yana Buxoroga qaytgunigacha bo'lgan masofa 14 ming kilometrga yaqindir. Bu masofalarni bosib o'tishda Buxoriy rahimahulloh gohida piyoda, gohida esa ulovlarida yurgan. Kanalimizga obuna bo'ling. O'z fikringizni qoldiring. Do'stlaringizga ham ulashing. Bu ham bir da'vat.